Sohib aka, mana siz distribyutor ekansiz, Solisni. Solis bu yil O'zbekistonga nima yangilik olib kirdi? Shular haqida batafsil ayta olasizmi? Hop, biza 2023-yildan beri Solisni ofitsial distribyutorligini olganmiz. Biza Delta Solar kompaniyasi. Solisni O'zbekistonda ikkitagina ofitsial distribyutorligi bor. Bu Solis kompaniyasini o'zini qoidasi ham shunaqa, har bitta davlatda bitta yoki ikkita, katta davlatlarda 3 tagacha distribyutor ushlaydi. Uzoq yillik hamkorlik yo'lga qo'yish uchun. Chunki hamma bilan distribyutorlikni beraversa yoki hamma bilan oldi berdi qilaversa, o'tda sifat qochadi. Nega aynan Solis tanlaganimiz? Solis invertorlari bular premium klass invertorlar hisoblanadi. O'sha Huawei, Sangro, Solis uchalasi top 3 invertor Xitoy bo'yicha ham, dunyo bo'yicha ham top 5 talikda turadi. Tier 1 sortida ya'ni. Yana alohida Tier 1 sortida ham, savdosi bo'yicha ham, sifati bo'yicha ham. Bizga endi kirib kelyapti. Bizda ham xudo xolasa hozir 3-4 o'rinlarga chiqib, o'sha sifatini tushuntiryapmiz. Treninglar olib boryapmiz. Xudo xolasa O'zbekistonda ham Huawei qatori ikkalasini odamlarga tanishtirish planimiz bor. Garantiya masalasi. Buni garantiyasi hozir bizani stokimizda O'zbekistonda masalan har qanday tovarimiz bor, Solis ishlab chiqarib turgan. Ularning hammasining garantiyasi 5 yil hisoblanadi. Garantiya 5 yilligi ham qanaqa? Masalan, hamma garantiya beradi, lekin qanaqaligini kontraktda ham nimada ham tushuntirib o'tilmaydi. Buni garantiyasi exchange variantida. Bu degani invertorda muammo bo'ladigan bo'lsa, uni o'rniga o'rin almashtirib beriladi. Xo'p, u qanaqa amalga oshadi? O'tda menda mavhum bo'lib qoladi. Masalan, invertorda monitoring sistemasi ishlayapti, lekin o'zi ishlamayapti. Monitoring sistemasini nimadan Xitoydagi serverdan kirib ko'riladi, muammosi o'rganiladi. Onlayn tuzatish imkoni bo'lsa, nimadir funksiyalari to'g'ri kelmay qolgan bo'lsa, chunki har bir davlat chastota sarf tok o'ynashi bor. O'sha joylar onlayn tuzatiladi. Agar yo'q, haqiqatan invertorda nimadir muammo bo'ladigan bo'lsa, o'rniga o'rin sirasi almashtirib beriladi. Almashtirib beriladi. U yerda invertor o'chib qoldi. Umuman yonishi, monitoring qilish ham imkoni yo'q. Unda bizani O'zbekistondagi injenerlarimiz borib ko'radi joyini, invertorlar vaziyatini o'rganadi. Haqiqatan muammo bo'lgan bo'lsa, sirasi o'rniga o'rin almashtirib beriladi. O'zbekistonga 5 yil 2019-2020-yildan beri olib kelinyapti Solis. Boshida Dildeskisini olmaganmiz, chunki payt talab katta emas edi. 2020-yildan beri 5 yildan beri biron marta invertor hali muammo bo'lgan. Demak, bu sifatliligidan, o'sha talabga javob berganligi. Bu garantiyani berilishiga sabab kompaniya o'z mahsulotiga uver. Hech qanaqa shu paytda muammo bo'lgan. Sohib aka, men aylanib yurgan paytimda shu 2-3 ta firmani ko'rdim, 2-3 ta brendni. 10 yil garantiya berishyapti. Sizlarda ham bormi shu narsa? Bor, 10 yil garantiya. 10 yil garantiya qanaqa bo'ladi? Siz klient bizga proyekt qilmoqchisiz yoki menga просто так 5 yil emas 10 yil garantiya qilib bering deyiladi. Alohida kontrakt qilinadi. Invertor seriyali raqamlar kiritiladi. Yangi narx bilan 10 yil garantiya qilib beriladi. Hech qanaqa muammosi yo'q. Xuddi shu invertorga. Faqat o'tda ertaga invertor almashib qolmasligi uchun shu seriyali nomerlari uni bazaga Xitoydagi serverga ham 10 yil garantiyasini kirgizib qo'yishlarini hammasini ko'rsatib o'tiladi. Xo'p, bu yerda mana 100 kilovatlik stansiyamiz qo'yilgan, 110 invertor, panel 100 kilovat, 87 kilovat hozirgi paytda tok ishlab turibdi. Bu 100 kilovat. 87,5% degani. Hozirgi paytda 12,5 da. Degan mana warranty expiration time. Buniki 2030-yil 6-maygacha. 6-may kuni bu registratsiyadan o'tdi, ishga tushdi. 2025-yil 5 yil garantiya, 2030-yil 6-maygacha warranty expiration data. Warranty status in warranty. Mana warranty statusi, garantiya statusi garantiyada degan yozuvlar bilan turadi. Mana mana shu yerdan hamma narsasini ko'rsatadi. Xuddi shu narsasini biza 10 yillik garantiya so'ragan klientlar uchun mana shu yerdan invertor registratsiyadan o'tkaziladi, garantiyasi 10 yil. Ya'ni 2035-yilgacha bo'lib qoladi, o'zgaradi. Zo'r. Solis invertorlari o'z-o'zidan shunday borib xarid qilsangiz 5 yilga garantiya servislari bilan bo'lyapti va sizni xohlasangiz 10 yilga garantiya desangiz, sizga iminnoy alohida dogovor tuzib, mana Sohib akam shu 10 yil muddatga garantiyalarni cho'zib berish imkoniyati ham bor ekan. Demak, Solisda 10 yil garantiya bor ekan. Shuni mana Sohib akamizdan hozir mana biz yangilik qilib bildik va kimda kim shu Solis invertorlarini xarid qilmoqchi bo'lsa, pastda Sohib akaning raqamlarini qoldiramiz. Bemalol murojaat qilib to'liq konsultatsiya olishlaringiz mumkin.